Sankt-Peterburg va Moskva shaharlaridan Toshkentgacha avtobus va mikroavtobuslarda yetib olishni istasangiz, O'z Avtotrans xizmatidan foydalaning. Batafsil ma'lumotlarni mana shu telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib bilib olishingiz mumkin. O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimov nomidagi ilmiy-ma'rifiy yodgorlik majmuasining rasmiy saytida Islom Karimovning 3-farzandi haqida ma'lumot berilgan. Uning 3 nafar farzandi va 6 nafar nabirasi bo'lib, ular bilan muloqot unga katta quvonch keltirar edi. Uning rafiqasi Tatyana Akbarovna uning haqiqiy do'sti, yordamchisi, fikrdoshi edi. Islom Abdug'aniyevich bilan 47 yil baxtli turmush qurib, u bilan hayotning barcha zahmatlarini baham ko'rdi, deyiladi tarjimai holda. Wikipedia ma'lumotiga ko'ra, Islom Karimov o'tgan asrning 60-yillarida birinchi marta uylangan. U birinchi rafiqasi Natalya Petrovna Kuchma bilan turmushidan bir o'g'il ko'rgan. Islom Karimovning o'g'li Pyotr Islomovich Karimovdir. U 1969-yilda tug'ilgan. Ammo prezidentning rasmiy biografiyasida ushbu nikoh va uning birinchi farzandi nomi keltirilmaydi. Suratda chap tarafda Pyotr Karimov. Islom Karimov keyinroq Tatyana Akbarovna Karimovaga uylangan. Bu nikohdan 2 qiz tug'ilgan: Gulnora Karimova va Lola Karimova. Gulnora Karimova 1972-yilda tug'ilgan. Lola Karimova esa 1978-yilda. Natalya Kuchma 2008-yilda Toshkentda vafot etgan. Pyotr Karimov ayni vaqtda Moskva viloyatida istiqomat qiladi.